Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hay bolam, yolvordi kampir qaltirab. Mashinangni astaroq hayda, urib ketay deding-ku meni. Chetroq turdi, bukirdi Halil boyvachcha. Kampir bo'lsang, ko'chada balo bormi? O'tirmaysanmi bolalaringni topganini yeb, Xudoga shukr qilib. Bolam bo'lganida bunday yurmasdim. Hech kimim yo'q mening. Kampir ko'ziga yosh olib oqsab keta boshladi. Bola Bolam, o'zicha ming'irladi Halil boyvachcha uning ortidan. Mening ikkita qizim bor. Qarib kuchdan qolsam, Nilufar bor. Nilufar meni ko'chada qoldirmaydi. U sabrsizlik bilan tutab turgan sigaretani qayta-qayta ichiga tortdi. So'ng mashinadan shoshib tushgancha uzoqlashayotgan kampirga, "Hov momoy, to'xtang!" deya hayqirdi. Kampirga yetib olgach, cho'ntagidan bir dasta pul chiqarib uning qo'liga tutqazdi. Meni kechiring. Xohlasangiz uyingizgacha oborib qo'yaman. Kampir unga tikilgancha nima deyishni bilmay bir muddat qotib turdi. Faqat lablari bilinar-bilinmas titrardi. Halil boyvachcha uning nigohiga tosh bera olmadi. Shartta o'girilib, mashinasi tomon yurib ketdi. Ortidan kampirning o'zini duo qilganini eshitdi. Bolang o'lmasin. Kampirning hech kimi qolmagan ko'rinadi. Shu boisdan Bu g'amni boshqa birovga ham ravo ko'rmaydi. Xayolidan kechirdi boyvachcha. Kampirning duosidan so'ng boyvachcha o'zini yengil his etdi. Hatto ancha vaqt yo'qolib ketgan haydovchisini ham koyimadi. Mashina uyga yaqinlashganda darvozadan xizmatkor yigit uchib chiqdi. Uni ko'rgan boyning yuragi qinidan chiqib keta yozdi. "To'xta, to'xtat!" qichqirdi u va mashina to'xtashini kutmay eshikni ochib otilib chiqdi. Xizmatkor yigitning ko'zi kosasidan chiqquday bo'lib, xo'jayinining yonidan o'tib ketarkan, "Ulguramiz, saqlab qolamiz" deya qichqirdi. "Nima gap?" baqirdi uning qo'lidan ushlab to'xtatgan Halil boyvachcha. Xizmatkor yigit es-hushini yig'ib oldi shekilli, boyvachchani ko'rib o'zini yerga tashladi-da o'kirib yubordi. "Xo'jayin, Nilufar, Nilufar o'lyapti." Uning yig'lamsiragan tovushidan Halil boyvachchaning tizzalari qaltirab ketdi. Boshidan hushi uchib, darvozadan yugurib kirdi. Katta eshikning bo'sag'asida Nilufar tipirchilab yotar, atrofida onasi girdi kapalak bo'lib aylanardi. "Nima bo'ldi?" qichqirdi boyvachcha. "Bilmayman." Erini ko'rib o'kirib yig'lab yubordi xotini. Ovqatini yedi-yu, birdan dumalab qoldi. Boyvachcha boshqa gapirmadi. Yerda tipirchilab yotgan qizini dast ko'tarib, darvoza tomon yugurdi. Ayni mahal Haydovchi uddaburonlik qilib, mashinani o'nglab turgan edi. Yo'l-yo'lakay falokatga yo'liqishlarga sal qoldi. Qizil chiroqdan katta tezlikda o'tib ketishayotganda, so'l tomondan pushturang Nexia chiqib, ularning yo'lini to'sib qoldi. Halilning haydovchisi tormozni bosmay, aksincha, rulni aynan Nexia chiqib kelgan tomonga burdi va uni aylanib o'tib ketishga ulgurdi. Mashina yonboshga bir lahza og'ib ketdi. To'ntarilishiga bir baxya qoldi. Kasalxonaga boyvachcha qizini ko'tarib kirdi. Har tugul doktorlar hali ketmagan ekan. Majolsizlanib qolgan qiz endi voyvoylamas, nuqul inqillardi. Uning bunday ahvolga tushgani sababini otasidan eshitib, avval ukol qilishdi. So'ng zudlik bilan muolajalarga kirishdi. Peshonasida ko'rar kuni bor ekan. Ozroq kechikkanda boyvachcha suyukli qizidan ayrilib qolishi mumkin edi. U Nilufarning omon qolganini eshitgach bo'shashib ketib, boshi aylanib yerga o'tirib qoldi. Vrachlar endi unga yordam ko'rsatishib ukol qilishdi. Boyvachcha biroz o'ziga kelib, yo'lakdagi stulga boshini kaftlari orasiga olgancha o'tirdi. U unsiz yig'lardi. Ko'z yoshi sel bo'lib oqar, biroq ovozi chiqmasdi. "Xudoga bir qilig'im yoqibdi", dedi u o'ziga o'zi pichirlab. "Qizimni qaytarib berdi". Biroq Bu lahzada mashina bilan urib yuborayozgan kampirning duosi uning xayoliga kelmadi. Oradan yarim soat o'tdi. Doktorlar qizning sog'ayib ketishiga ishonch hosil qilishgach, Halil boyvachchani chaqirishdi. "Qizingiz zaharlangan", dedi o'zini bosh vrach deb tanishtirgan barvasta, qoshlari qalin, ovozi yo'g'on doktor. "Nimadanligini bila olmadik, lekin zaharlangani aniq. Kim zaharlaydi?" dedi ko'zi kosasidan chiqquday bo'lib boyvachcha. "Bunisini endi sizdan so'raymiz, aka. Nega zaharlaydi?" "Aytdim-ku, bu yog'i bizga qorong'i. Bilganimiz shu,
Qizingiz zaharlangan. Kim zaharlagan? Nega zaharlagan? Unisini bila olmaymiz. Nimadan zaharlangani ham hali aniq emas. Zaharlaydigan modda qornidan chiqmadi. Balki achib qolgan ovqatdandir. Boyvachcha lol qoldi. Nilufar yaxshigina pazanda. Achigan, achimagan ovqatning farqiga boradi. O'zini o'zi zaharlamagani aniq. Lekin kim bu ishni qildi? Kimning haddi sig'di bunday qilishga? Otani shu savol qiynardi. Guli lazokatga opasidan qutulishning eng sodda va ayni paytda juda qulay yo'lini yaxshilab tushuntirdi. So'ng ancha vaqtdan beri ishlatilmay, achib qolgan pomidor achitqisidan ham berdi. U lazokatga Nilufarni gumdon qilishni shunchalik batafsil va ishonarli qilib tushuntirdiki, qizning ko'zi o't bo'lib yondi. Guli uning qo'liga pichoq berib, "Bor, qorniga tiqib ol" desa, u ikkilanmay bajarishga tayyor edi. Lazokat shu kuni diskotekaga bormadi. O'zicha Gulidan pishang olib, kuchga to'lib uyiga shoshdi. "Ey ahmoq!" uning ortidan masxaralab kulimsiradi Guli. "Laqqa tushdinga, shunaqa bo'ladi birovning yigitiga chang solishning oqibati. O'shanda puling ko'pligidan yigitimni tortib olding. Endi men ustingdan mazza qilib kulaman. Panjara ortidagi ahvolingni bir tomosha qilay." 3 oycha burun lazokat iffatini o'g'irlatib qo'ygan, bundan birinchi bo'lib xabar topgan Guli tutoqib ketgandi. "Nega meni yigitimga osilib olding? Unga men tegmoqchi edim. Hamma yoqni rasvo qilibsan." Chinqirganda u dunyoni buzgiday bo'lib, lazokatga yengil tabiat, sariq sochli, novcha Rustam yoqib qolgan edi. Uning Guli bilan qaymoqlashib yurishini ham bilardi. Lekin yoqib qolgan bo'lsa nima qilsin? Rustam bilan diskotekada raqs tushdi. Keyin birga o'tirib biroz ichkilikbozlik qilishdi. Yigit uni uyiga taklif qilganida lazokat noz qilib o'tirmadi. Tunda ikkalasi oila qurishga kelishdi. Ertalab osmondan tushdimi, yerdan chiqdimi Guli paydo bo'ldi-yu to'polon boshlandi. Lazokat ham bo'sh kelgani yo'q. U dugonasining sochiga yopishdi. Ular holdan toyguncha yulishib yulqishdi. Qiychuvdan uyg'onib ketgan Rustam ko'zini bir ochib qaradi-da, teskari o'girilib uyqusini davom ettiraverdi. Madori qurigan qizlar uyning ikki tarafiga o'tirib qolishdi. Guli og'zidan oqit kirib qora it chiqqancha so'kina-so'kina chiqib ketdi. O'shandan buyon u lazokatdan o'chini olishga payt poylab yurardi. Lekin Rustam lazokatga ham vafo qilmadi. 2 kundan keyin boshqa bir qizga ilakishib ketdi. Dugonalar esa bir oycha arazlashib yurgach, yana topishib olishdi. Biroq Gulining yuragidagi adovat saqlanib qolgandi. U arqonni uzun tashlab, qulay fursatni kutib yuraverdi. Lazokatning opasidan noligani uning uchun ayni muddao bo'ldi. O'sha kuni Nilufar singlisining erta kelganidan hayron bo'ldi. "Oving yurishmadimi?" deb chaqib olishga og'iz juftladi-yu, uning kulib turganini ko'rib ranjitgisi kelmadi. "Opajon," dedi lazokat qiypanglab. "Sizning hamma gaplaringiz to'g'ri ekan. Men ko'p o'yladim. Meni kechiring, iltimos. Yoshlik qilibman. Endi chizgan chizig'ingizdan chiqmayman." Nilufarning o'pkasi to'lib, tomog'iga bir narsa tiqilganday bo'ldi. U ko'zida yosh halqalanib lazokatni quchoqlab yuzidan o'pdi. "Kechirdingiz-a, opajon," muloyim kulimsirab so'radi singil. "Faqat ikkinchi bunday qilma. Adam bilan oyimni bizlarga bog'lab bermagan. Bir kun kelib ikkalamiz qolamiz. Sen baxtsiz bo'lib qolsang men chidolmayman. Xo'pmi?" "Xo'p. Endi siz ham dam oling. Men ovqat qilaman. Aybimni yuvishim kerak-ku, to'g'rimi?" "Ixtiyoring," deya Nilufar singlisining bo'rnidan chimdib erkalab qo'ydi da xonasiga kirib ketdi. Lazokat ovqatga dugonasi bergan pomidor achitqisini soldi. Achchiq chuchukka ham achitqidan bir osh qoshiq aralashtirib yubordi. Keyin opasini chaqirdi. Nilufar esa onasini ovqatga taklif qilishni unutmadi. "Opajon," dedi lazokat Nilufar oshxonaga kirishi bilan, "shunaqangi salat tayyorladimki, og'zingizda erib ketadi. Bitta yeb ko'ring." "Qani?" Nilufar sanchqiga qo'l cho'zgan edi, singlisi chaqqon harakat qilib, uni opasining qo'lidan olib qo'ydi. "O'zim, opa, og'zingizni oching," dedi erkalanib. Nilufar kulib og'zini ochdi. Singlisi tayyorlagan achchiq chuchukning ta'mi unga yoqmadi. Azbaroy lazokatni ranjitmaslik uchun chaynamay yutib yubordi. "Bopladim," deya o'ylagan lazokat opasini majburladi.
Shundan keyin bir kosa yog'on qo'rda suzib berdi. Ovqatning ta'mi ham boshqacha edi. Bunga ovqat qilishni o'rgatib qo'yishim kerak ekan, degan xayol bilan Nilufar kosani yarimlatdi. Oradan yarim soatcha o'tib, uning ichi burab og'riy boshladi.